Assalomu alaykum, bizni tomosha qilayotgan yurtdoshlarimiz va jonli ijro muxlislari. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Navo telekanalida yangi ovoz teleshousi efirda. Bugungi yangi ovozda sizga yuqori harorat va jonli lahzalarni taqdim etishimizga ishonamiz. Albatta bilasiz Bekzod, bugungi shoumizni muxlislarimiz ham o'sha jonli ijroni ijro etadigan yoshlarimizni ijrolarini o'zgacha bir ishtiyoq bilan kutyapti. Lekin bilasiz, bu juda boshqachasiz bugun. Xuddi bayramga kelgandek. Chunki bilasiz, ko'pchilik bizni teletomoshabinlarimiz aka-uka deb o'ylashar ekan. Mana ko'rib turibsizlar, aka-uka emasmiz. Liboslarimiz ham ikki xil mana bugun. Demak, o'rtadagi farq bo'lsin demoqchi bo'lgansiz. Albatta. Lekin nima, kamtar odamga kamtarroq libos ham yaxshi nazarimda. Xo'p, azizlar, yangi ovoz bizda boshlandi va bizning bugungi mehmonimizni tanishtirsak bo'ladi, bilasizmi? Juda ham ko'plab teletomoshabinlarimiz va albatta yosh ijodkorlarimiz u insonni ijodlarini juda ham qattiq hurmat qilishadi. Juda ham ko'plab o'sha takliflar bo'lardi. Bu ustozimizni qachon taklif etasiz deb. Va nihoyat mana shu kun keldi. Kutib oling, bugungi mehmonimiz elimizning ardoqli san'atkori, serqirra ijodkor, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Gulbahor Erqulova. Gulbahor opa, assalomu alaykum. Ismingiz kabi doimo sizda bahor kayfiyat sezilib turadi. Xush ko'rdik studiyamizda. Qolaversa, guldek chehrangiz albatta insonga kayfiyat baxsh etadi. Endi ustoz san'atkor bo'lsangizda, lekin yoshlardan qolishmasdan ijod qilayotganingiz juda ham yaxshi his qilamiz. Bilasizmi, Gulbahor opa, biz o'sha ko'cha kuyida yurganimizda ham muxlislaringiz ko'p bora bizga shunday bir takliflarni bildirishgan, nafaqat o'sha shogirdlaringiz. Qachon o'sha Gulbahor Erqulova ham yangi ovozda bir mehmon bo'ladilar yoki o'sha yoshlarni baholab beradilar. Demak, bugun o'sha kun yetib kelgandan xursandmiz. Kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar yaxshi. Mana hozir sozandalarni ko'rib xursand bo'lib o'tiramiz. Bular bizning davomchilarimiz, albatta, bular bizani qo'shiqlarimizni eshitib katta bo'lishadi. Bizdan oldingilarni tinglashga men juda ham xursandman. Endi bu ko'rsatuvga nasib qo'shilganda, hali endi ko'rsatuvchi bilmasam ham, qani sekin pardani ochganda ko'ramiz endi nimaligini oldindan. Rahmat. Endi sizga qiyinchilik tug'dirmaydi degan umiddamiz, chunki sizning lekin bu insonni bilasizmi, talabi birozgina qattiqroq, o'ta talabchanroq. Sizlarda maqomlar bo'lganda zo'r bo'lar. Endi ko'ramiz, mumkin bir kun yana shunaqa bir shoular ham bo'lar, maqom ijrochilarini ham tanlash. Lekin menimcha, nazarimda bugungi ishtirokchilarimiz maqom yo'nalishida ham, estrada yo'nalishida ham nomerlar tayyorlab kelishgan. Albatta, albatta. O'zimga o'xshagan ekan. Albatta. Gulbahor opa, mana bu 3-ta kursimizda, 3-ta o'rindig'imizda, demak, ishtirokchilarimiz bir necha soniyalar ichida joy olishadi. Demak, birinchi ishtirokchimiz Toshkent viloyatidan Akram Sultonov. Marhamat. Ikkinchi ishtirokchimiz Buxorodan tashrif buyurgan Umidjon Qodirov. Demak, uchinchi ishtirokchimiz bilan tanishing, Samarqanddan Habib Sultonov. Habib, bugungi ishtirok uchun sizga tabriklarimizni avvalambor yo'llaymiz, chunki saralashdan o'tib, qarang, ijtimoiy tarmoqlardan o'tib bu sahnaga kelishni o'zi juda ham qiyin. Va amallashdi. Ana endi Gulbahor opa, ko'rsatuvimizni asosiy qismiga o'tsak bo'ladi. Birinchi shartni boshlaymiz. Birinchi shart erkin mavzu, ularga ixtiyoriy qo'shiqni tayyorlab kelish topshirilgan. Bugun xohlasa maqom, xohlasa estrada yoki bo'lmasam lirika, umuman olganda ko'z o'ngingizda o'zlarini bor imkoniyatlari ishga solishga harakat qilishadi. Birinchi tasavvurimiz aynan birinchi shartda ular haqidagi tasavvurimiz paydo bo'ladi. Demak, biz boshlasak bo'ladi va sizni ustozimizning yonlaridagi maxsus kursiga taklif qilamiz. Marhamat. Demak, birinchi ishtirokchimiz, birinchi shartimizni boshlab beradilar. Akrom. Bugun ko'rsatuvimizga ko'p ustozlarimiz ijro qilgan Toshkent irog'i ashulasini tayyorlab kelganmiz. Thank you.
Oh, no.
Ana endi ikkinchi ishtirokchimizni taklif etamiz. Umidjon, marhamat. Maslahat g'azali bilan safi surani ijro etaman. Umidjon, navbatdagi shartlarimizda ham sizga omadlar yor bo'lishini tilab qolamiz va hozircha o'z joyingizni egallab olishingiz mumkin. Azizlar, 3-chi ishtirokchimiz Habib. Habib bugun McGregor yoki Tony Ferguson bilan urushmaydilar. Bugun faqat musiqa bo'yicha Umidjon hamda Akromjon bilan bellashadilar. Albatta bu hazil. Ularning san'atlari, ularning ijodlariga biz nazar solar ekanmiz. O'sha telefon qo'ng'iroqlari orqali gaplashib, ular bilan bog'landik. Juda ham zo'r ijrolarni bizga yuborganlar. Ko'ramiz, sahnada hayajon, balki bosim bo'lishi mumkin. Buni vaqt ko'rsatadi. Xo'p, nima eshitamiz Habib? Avvalambor assalomu alaykum. Hozir ijro etadigan asarimiz Botir Zokirov ustoz san'atkorlar ijrolarida Umid taronasini ijro etamiz. Thank you.
o'sha bog'da oy shulasi tushmas edi ko'zlarimga bargaroq oqqan o'sha yulduz bugun qunar ko'zlarimga ajoyib ijro, ajoyib retro. Hammamiz qalbimizdan o'rin olgan va hammamiz yaxshi ko'rgan ajoyib qo'shiqni tingladik. Sog' bo'ling. Aziz teletomoshabinlar, Navo telekanalida yangi ovozni tomosha qilyapsiz. Biz mana hozir barchangiz guvoh bo'ldingiz. Birinchi shartni yakuniga yetkazdik. O'ylaymizki, birinchi shart yomon taassurot qoldirmadi Gulbahor opamizda. Gulbahor opa, endi birinchi shart bo'yicha albatta mana shu uchala yigitlarimizga yuragingizdan o'sha baholarni bemalol e'lon qilib qo'yib bersangiz bo'ladi. Rahmat. Avvalambor rahmat. Bu yigitlarimizni men qarasam, hammalari bo'lg'usi professional xonanda, sozanda hammalari. Bugun mana shu yangi ovoz degan shu bugungi soniga men uchun shunaqa yigitlar kelganiga ham xursand bo'ldim. Chunki buni bir yana bir ramziy tarafi. Men o'zim qo'shiq boshlaganimda ham endi bilasiz-ku, ayollar kamtarroq bo'ladi deymiz, shunaqa deymiz-da. Endi shu qo'shiq bo'lsa to'rtta qo'shiq aylanaverardi. Samarqand ushog'i Farg'ona tong otguncha ey sabo misol. Hamma bir xil aytadi. Keyin shuni endi
Bo'sh bo'lib qolsa, navbat desa aytasiz, bo'lmasam qo'shiq topa olmaysiz. Men o'sha boshidan o'zimga shu ustozlarimni, erkak xonandalarni qo'shiqlarini o'sha ayol kishiga ovoziga tushganda jaranglaydigan janrni tanlab, o'zimni mana repertuarim boshqacha. Bu agar Samarqand ushog'ini aytsam, men qadimgi ushog'ini aytaman yoki daromadi ushog'i shunga o'xshagan narsa bo'lib, bugungi bu yigitlarimiz shu bugun uchta shunaqa chiroyli bir kelajagi bor, shunaqa yosh yigitlarni ko'rib juda ham men xursand bo'ldim. Uchalovlari o'zgacha, uchalovlarni yuraklari hali bu bitta bir qo'shiq aytish bilan hali hech narsa hal bo'lmaydi, lekin hozir uch xil dunyoni eshitdik-da. Bu qo'shiqlar yurak-yuragimizga kirib ketgan. Masalan, mana birinchi ijrochimiz Akromjon Toshkent irog'ini aytdilar. Endi bu Toshkent irog'ida qancha yayrasa, shuncha bir yarashadigan ijro. Hali nima deydi? Kamchilikda emas. Bu shu shu yo'lni yaxshi ko'rganingiz uchun ham sizga men 10 ball qo'yaman. Mana shu mehringizga. Endi Umidjonga kelsak, Umidjon Qodirov chiqishidan endi nima deydi? Haligi shaxdam chiroyli boshladi, ovoz nimalari, tembrlari endi Buxorodan bir xuddi haligi bir nima qilganday Buxoro bilan shu qarshidan shu ko'proq tenorlar, shunaqa baland pardalarni haligi intiladigan hofizlar ko'p chiqadi. Endi bu yigitimiz juda chiroyli aytdilar. Endi Xorazm yo'nalishi, ayniqsa Buxoro, Jizzax, Samarqand. Xursand bo'ldik. Salomat bo'ling. Sizga omad tilayman. Rahmat siz. Nechchi baho? Yo, hozir uchalovga 10 balldan beraman. Bu ijroligiga 10 ball. Ya? Chiroyli 10. Xo'p, Habibjon, sizana shuni o'sha ozgina milliy bir qochirimlar qo'shib chiroyli qilib aytdingiz, ovozingiz jarangdor, chiroyli ovozingiz bor ekan. Juda ham chiroyli aytdingiz. Endi baribir hozir buni ko'rganda estrada xonandalari ham tomosha qilishadi-da. Ular o'zi shuni ham qoyil qilmaydi, lekin kamchiligini topadi. Shuni deydi, o'zbekcha nola qo'shmasa nima qilardi deydi. Shu taraflari bor. Endi iloji boricha ana shu ijro etilgan narsalarni vokal janri bo'lsa, vokal qilib uzun ovoz bo'lib aytish kerak. Shularga endi bu to'y bo'lsa shinavandalar qarindosh urlanchida aytsangiz bo'ladi, lekin Ikrom Akbarov o'zlari juda talabchan ana shu bo'lganlar, shuning uchun ham Botir Zokirovdan boshqa odamga qo'shiqlarini ishonmaganlar. Men xohlardim, hozir juda chiroyli mana shinavandalar hoy hoy dedik, lekin o'zidan chiqmaslikka harakat qilsangiz, o'shanda ham ovozingiz chiroyli. Sizga omad tilayman. Maykamga uchalovlarga o'rman. Rahmat. Ha, juda rahmat. Ana endi ikkinchi shartni boshlasak bo'ladi. Ana endi nima deydim? Xohlaganingizcha o'sha ballardan biroz chegirib, aynan haqiqiy. Demak, bu shartimizda Gulbahor opam ham ozgina balki tushunchalar bo'lishi mumkin. Yana bir bora eslatish foydadan xol bo'lmaydi. Sizning repertuaringizga ular bevosita murojaat qilishgan. Endi sizning qo'shiqlaringizni erkak kishining ovozidan aynan mualliflik qo'shiqlaringiz demoqchiman. Eshitmagansiz. Bugun mana shuni eshitish baxtiga muyassar bo'lasiz sahnada. Gulbahor Erqulovaning repertuaridan yigitlarimiz qo'shiqlar kuylab berishga harakat qilishadi. Ha, albatta siz ularning ijrolarida ajabmas, Gulbahor Erqulovani ham qaysidir ma'noda ko'ra olsangiz, ularning ijrolaridan, ya'ni sizga sizning repertuaringiz, sizning repertuaringizga murojaat qilishgan, ular harakat qilishadi, chunki tayyorgarlik menimcha juda ham chiroyli bo'ldi, vaqt yetarli bo'ldi va boshlaymiz. Keling, har doimgidek anana davom etadi va albatta endi birinchi boshlash qiyin-ku, har doim birinchi boshlash, men birinchi bo'lmayman deyshadi ishtirokchilar. Keling, mana birinchi Akram boshlab bergan bo'lsa, ikkinchi shartni birinchi bo'lib Habib boshlab beradi bu tomonda. Maylimi? Bo'ladi. Seni yor canonum sog'indim men sog'indim qadi sarvi xiramonum sog'indim men sog'indim necha kundir jido durman jafoga mubtalo durman ketib bu sabr simonim sog'indim sog'indim-u ketib bu sabr samonim sog'indim-u sog'indim-u
sog'indim men sog'indingmi Hozirgina ajoyib ijro yo'llandi. Ya'ni Habib tomonidan birinchi shartda ham ular menimcha yomon ijro etmadilar. Shu sababli uchala ishtirokchilarimiz ham 10 balldan qo'lga kiritgan edilar. Ana endi keyingi ishtirokchimiz Umidjon. Bu shart mas'uliyatli Umidjon. Ustozni ijro qilgan asarlardan Feruz 1ni ijro qilib beraman. Sabedan üstüne
Thank you.
Akromjon juda chiroyli ijro, ikkinchi shartda ularning ijrolarini birgalikda tingladik. Ana endi Akromjon, zerikib qolmadingizmi? Ancha bo'ldi. Eshitamiz. Xo'p, mas'uliyatli shart, marhamat sahnaga. Gulbahor opam ustozimizning qo'shiqlari, hammamiz sevib tinglaydigan qo'shiqlar. Nima eshitam? Ustozimiz ijro etgan asarlardan Qadim dunyo qo'shig'ini ijro qilib beraman.
Aziz teletomoshabinlar, ajoyib bir kayfiyat hukmron studiyamizda. Umuman olganda jonli ijroning haqiqatan ham sehri boshqacha. Ayniqsa o'sha mehmonning repertuaridan kuylansa bu yana ham boshqacha aks etar ekan. Gulbahor aka, ikkinchi shart yakunlandi. Endi navbatdagi baholarni bilib olishimiz kerak. Menimcha yuqorida mana hammalarni masalan erkalatib mana 10 balldan qo'yganingiz. Endi nima qilamiz? Hozir ham 10 ball beraveramizmi? Xo'p. Endi bu ko'rsatuvni o'zini bir siri, asrori, o'zini bir nimasi bor. Haligi hammalarni yaxshi ko'raman. Hammalari bo'lg'usi, chiroyli xofizlar, chiroyli sozandalar. Birovlardan birovlari kam emas. Hammalarni ustozlarini o'zini eshitganingizda o'ylanib qolasiz. Biroq aytishi mumkinki, Erkin Ro'zmatov shogirdiga senga kim qo'yibdi ovoz berishgan deydiganlar topiladi. Lekin agar yaxshi san'ati bo'lsa aytadiki, to'g'ri degan fikrga ham kelishadi. Komilib, mana hammanglar. Men nima demoqchiman? Hozir endi ijro etilgan qo'shiqlar hammasi juda ham go'zal. O'zim ijroimga ham juda tanqid bilan qarayman, deya umidjon xafa bo'lmaysiz. O'zim zo'r aytaman, televizorda chiqasan, o'sha kun televizor ham ko'rmayman, ko'chalarda yuraman. Yozib bo'lgandan keyin aytaman. Yo'q, ashularni yaxshi aytaman, yuzim chiroyli chiqdimikin dirdimda. Shuncha demoqchimanki, hozir ijrolar yomon emas. Sezgi bor, baribir bo'lg'usi professional xonandasiz. Pardasi noto'g'ri tanlangan bilmayman hozircha. Shu pardadan o'zi aytasizmi shularni? Avjida qiynalmadingizmi? Qiynalmadingizmi? Ha, unda biroz hayajonman, lekin juda ham chiroyli ovozingizga tushibdi. Men sizga bilmasam, 10 ball bersam urushasizmi? Yo'q, men urush, hakamsiz, nima urushaman? Menda 10 dan past yo'q ekan-da. Mayli, sizga men mana shu uzumni nimam bo'yicha sizga Endi Umidjon. Umidjon juda ham salobatli programma bilan kelibdi. Endi bu qo'shiqlarni oldida endi bular bastakor ijodlar. Sizda ham albatta buna qo'shiqlar bor deb o'ylayman. Sizning ovozingiz hididan haligi rangidan deymiz, ovoz rangi bo'ladi-da. Shu rangidan Sohibjon akalaringizni bar bizga mehr qo'ygan uchun sizga katta rahmat. Feruz Ogahiy g'azali bilan mana shu Feruz qo'shig'ini men Mamurjon Uzoqovlardan Nazira Yusupovlar shu hali katta avjini aytmasdan aytishganki, shu hali bir davra bob, hali yengil, chiroyli anaqa bo'lsin. Endi sizning ijroingiz juda o'sha ustoz Komiljon Otaniyozovlar, otajon xudo shukurlar, mana Rahmatjon akamlar, boshqa-boshqalar aytgan shu katta avjini qo'shibsiz. Lekin mana shu qo'shuvni shu ashulani tanlaganingiz uchun sizga katta rahmat. O'rgatgan ustozingizga rahmat. Albatta har bir qo'shig'i kamchiligi, yutug'i bo'ladi. Hali bu qo'shuvni aytgan saringiz pishadi. Hozir bu televideniya uchun bo'lgan uchun hayajon bor. O'zingizni sozandalaringiz bilan ijro etganingizda bundan ham chiroyli ijro etasiz. Biz sizni sal hozir bunday o'rasak, ertaga bir joyda zo'r aytib bizni uyaltirib qo'yadigan darajalar ham bo'ladi. Ana shu darajalarga yetishingizga men sizga omad tilayman. Bu birinchi ko'rishimiz bo'ladi deb o'ylamayman. Hali ko'p ko'rishamiz, konservatoriyalarga borarmiz. Maqom markaziga kelinglar. Bizda ham sizlarga o'xshagan yaxshi-yaxshi chiroyli xofizlarimiz bor. O'rganadigan narsalar ko'p. Endi shu nima deydi endi? On qo'yib turaman hozir. Salomat bo'ling, kujon. Habib. Endi Habib. Nechinchi o'rin olsang ham menga ovozing juda yoqib qoldi. Dard bor ekan. Endi juda ham chiroyli ijro etding, ayniqsa mani ustozimmi? Qo'shiqlarni Nemajon Qulabdullayev mana shu qo'shuvni uzoq yillar bir dutori ko'tarib, sekin yurib aytganlar zamon-zamon kelganda menga shu so'zlarni o'zgartirib, qizim, shu qo'shuvni ayting deganlar. Men hozir shu qo'shuvni bir 93 yildan bir buyog'iga aytib yursam, 2005 yil kelganda aranjirovka qildim. Aranjirovka ham bir soddagina bir oddiy, hozir shu yigit chalgandek haligi royal akkordlari bo'lsin, hech narsa kerak emas, o'zi bu zo'r qo'shiq dedim. Buni mana shu o'tirgan yigitlarni qaysi biri aytsa ham chiroyli qo'shiq. Sog' salomat bo'lgin, omad tilayman. 10 Navbatdagi shartimizni boshlaymiz va akapella sof ovozda birinchi akrom boshlab beradilar menimcha. Marhamat. Nima eshitamiz? Ustozimiz Ahmadjon Dadayev ijodlaridan onam ashulasini aytib beraman. Jamoling ko'rgalik keldim. Ayoy mehribon onam, mani
ado bulgan yurak barhan onam hutan daştige tuştum bul falak ningardişi birlan işit giler zhalın Minay teysin gecan onam Acayip mihrmanım sen Mani aram canım sen Mraududu cehanım sen Bihişti canım Vidam onam Seni köp intizar ettim Frakuti geyi kebem Tavafı kebeyi maksu Dekildim dil Keşan onam İlaha ev kılgeysen bul Meşrem niye günahini Tüfeyli anayı savrım Garibuna tavan onam Tüfeyli anayı zorun Garibuna tavan onam Topmadım Hargiz sunağım Kayda cananın manin Hargiz sunağım Kayda cananım manin Daştu sakralar izle Kiyet derman Manin Vay Osman devrin buzdi Ah avganım manin Vay, yoklamaydır bir kelip Mahtaban manin Buldular Kadırdan Mani Ufukdaki çizgin çizgin yağdular
ufukdagi chizgin chizgin yog'dular g'uj yulduzlar keldi suhrom kelmadi yuragimda qancha shodlik qayg'ular bahor kuzlar keldi zuhrom kelmadi bahor kuzlar keldi zuhrom kelmadi ortga qaytdi uzoq ketgan karvonlar tamom bo'ldi oxir fasli xazonlar qatorlashib qancha kelin jononlar qancha qizlar keldi Zuhram kelmadi qancha qizlar keldi Zuhram kelmadi tog'u toshni judo qilmang bir edim Zuhraxonni ayirmang to'g'ri shu chul sahro kridim hamma yerlar keldi zuhrom kelmadi zuhron deb sevgi suvin ichganman zuhron deb bu dunyo ketganman bilimdagi zulfizlarni yetganman qaro kokil keldi zuhrom kelmadi gulgul qizlar keldi zuhrom kelmadi Salomat bo'ling. Bilasizmi, Zangiga shijoat aytmoqchiman. O'sha ustozlarimizni ijrolaridan eshitganmiz. Qolaversa Abdurashid Yo'ldosh shu ijrolarda eshitganmiz. Bular ham qaysidir ma'noda o'sha o'zlarini bir yuraklarini, yondashuvlarini berib ijro etgandek bo'ldilar. Nazarimda endi bilmadim. Hakamimizni fikrlari bor oldinda. Salomat bo'ling. Rahmat. Azizlar, mana uchinchi shartni yakun yasadik. Bu so'nggi shart, ya'ni akapella sharti va albatta Gulbahor opamni mana sezib o'tiribman. Har birta ishtirokchi ularda ijobiy taassurot qoldiradi. Lekin biz hammaga teng ball qo'ya olmaymiz bu safar kimdir g'olib ekanligini e'tirof etishimiz kerak. Kimdir albatta endi sizning nazaringizda bir bosh baland bo'lish kerak. Ramziy ma'noda ham bugungi shouimizda kimdir g'olib bo'lish kerak. Va albatta hech kim bir-biridan xafa bo'lmaydi. Ha, xafa bo'lmaydi. Chunki shu yerga kelishni o'zi g'oliblik, sahnaga chiqishni. Boshlandi, bir yaxshi o'tiruvdik. Nima keragi bordi shunaqa gaplarni? Xo'p. Hammamiz yaxshi bilamiz. Katta shula yo'li deganda juda ham ko'pchilik qo'shiqchilar ming zo'r aytgani bilan qo'liga shunday likopchani olib sahnaga chiqqanda sozsiz aytganda pardada turish turmasligi hammasi bilinib qoladi. Shuncha katta ashulachilar har doim baland nimada turadi. O'sha Fatoxon akamdan tortib hamma o'sha ustozlar ismlari mana endi ulardan keyingilar Mahmud akam Yo'ldosh, Tojiboyev, Rahmajon Qurbonov, Beknazar Do'smurodov, Soyibjon, mana Nabijon bular hammalari hofizlarda. Demoqchimanki, katta ashula aytganda odam mana shu musiqasini aytganda bilinadi. O'sha usulga tushishi, o'sha musiqani sezishi, uchalovlari ham sezib aytishdi. Endi hozir Akromjonga kelsak, o'sha Ahmadjon akamni ona qo'shiqlarini ijro etdilar. O'sha akapellada juda ijro etganingiz juda usulda to'g'ri turdingiz. Yaxshi aytdingiz, tushishingiz yaxshi. Avjidan qaytgan paytingizda ovozingiz sal qalqidi. Qalqidi degani endi u falsh emas, qalqiydi odamda. O'zimizda ham bo'ladi. Ovoz qalqidi hali pardani o'sha joyiga shunday tushish kerak bo'ladi-yu. Shu yerda ozgina qalqidi. Buni menimcha hammasi yozib ham olingan-a, ko'rasizlar ham, xatolar bo'lmasa kerak. Shuning uchun shunaqa joylarga bir ahamiyat bersangiz kelajakda
Kelish uchalalarini ham tahlil qilib, kamchiliklarini va yutuqlarini aytasiz, undan keyin bitta ishtirokchini tanlaysiz. Ha, o'zi shunaqa. Shuning uchun mana men Akromjonga o'zim aytgan kamchiliklarim shu. Pardalarni ko'proq sezish kerak, ovoz dinamikasi bilan ishlash kerak. Eng kerakligi sizlar bizani millat yo'lidagi xonanda bo'lganingiz uchun mana sizlarga mehrim baland. Hozir bu yerda estrada xonandasi bo'lib boshqacha bo'lganda bir-birimiz tushunmasmidik. Lekin demoqchimanki, Xudo xolisa kelajakda o'zingizni o'rningizni topasiz degan umiddaman. Tanlagan asarlari juda chiroyli, ustozlarga mehringiz baland. Albatta aytaman fikrimni endi hozir shu. Xo'p, Umidjon. Umidjonni har bir ijrosi xuddi menga tanishdek. Men buni har chiqishida ko'rsam, Sohibjon yonimga yangitdan bir yosh yigit bo'lib, Sohibjon ko'ringandek bo'lib turibdi. Sizga nima deyman? Omad tilayman. Endi hozir o'zingiz ham sezdingiz ozgina. O'sha topmadim va avjidan ana qilganingizda qaytganingizda ikkita joyda ovozingiz qalqib, pardadan biroz qochdingiz. Buni o'zingiz ham ko'rdingiz. Endi bu hayajonni bo'ylayman. Lekin mana shu katta narsalarni ijro etishingiz uchun ham sizga juda ham katta rahmat aytaman. Umringiz uzoq bo'lsin. Shu Buxoro taraflarda jiddiy san'atga yondashishadi. Shuning uchun men sizga omad tilayman. Chunki buni shogirdlarimiz, do'stlarimiz, ustozlar ko'rishadi. Rahmatjon aka kelib bormi? Men ulardan baland kelishgana qilmay, o'shalarning ijrolarini eshitgan holatda, ayniqsa Fattoxxon akamni men endi fanatlari edim. Meni ham juda ham ko'p duo qilganlar, ko'p nimalarni, qo'shiqlarni ijro etib, juda bir mehr bilan o'sganmizda. Bu topmadim juda ham miyamga joylashib ketgan. Ovozi juda ham chiroyli ekan. Salomat bo'ling. Xo'p, endi Habibjonni har qo'shiq ijro etganda bir qo'shig'ida bir mana sizlar ham rozi bo'larsizlar, bulbulga o'xshagan bir to'ri kasbi, nimasi yo'nalishi boshqa ekan, lekin boshqa yo'nalishda bo'lib turib musiqani juda his qilishi, to'g'ri o'zining ham kamchiliklari bor. Ozgina pardalardan hozir Zuhrom kelmadi-da, bitta joyda pardadan ketdi, lekin ovozini haligi aytgan sari ochilib qo'ng'iroqqa o'xshashi odamni, hatto sizni ham shunaqa chiroyli fikr bildirishingizga yo'l berdi. Shuncha sabab bo'ldi. Shuning uchun bu yigitimiz juda ham ijrolari chiroyli ekan. Menga yoqdi. Xo'p. Ovoz jihatdan ana shu chiroyli ovozni yo'naltirish odamga bitta eshitganda ovozini esingizda qoladigan, nima bo'lsa ham, baraka topgin deydigan mumkin. O'shani repertuarini boyitish kerak bo'lar. Ovozi chiroyli bo'lishi mumkin, repertuar. Shuning uchun aytganimdek, uchalarining ham ovozlari chiroyli. Lekin meni o'zim uchun bugun tanlaganim shu Habibjon bo'ldilar. Sizlar agar qarshimasmisizlar, sozandalar, sizlarda ham fikr bo'ladi-yu baribir. Hammalari chiroyli, lekin men bu shu yigitga shu bugun qanaqadir boshqacha ijrolari bilan nima qildi. Endi albatta bularning ijrolari oddiy deymiz, oddiy emas bular ham. Shu milliy xonandalik haliga maqom yo'nalishlari bo'lmasa ham, lekin ovoz jihatdan shu yigitimiz ajrab boshqacharoq ko'rindilar. Rahmat. Bu meni fikrim. Rahmat. Uchala yigitlarimizni ham tabriklaymiz va endi bugungi ko'rsatuvimiz ramziy g'olibi albatta Habib Sultonov. Ikkita Sultonov ism familiyali yigitlarimiz ishtirok etdi. Endi Gulbahor opa, ramziy o'sha sertifikatlarimiz bor, maxsus sertifikatlarimiz bor. Agar yana ozgina vaqtingizni darig' tutmasangiz, uchala ishtirokchilarimiz va sizni yana bir bora yangi ovoz sahnasiga taklif etmoqchiman. O'z qo'llaringiz bilan ishtirokchilarimizni bir taqdirlab qo'yasiz. Bu ham ularning hayotlaridagi bir yorqin esdalik bo'lib qoladi. Qadrli yurtdoshlar, jonli ijro muxlislari, biz bugun Navo telekanalida yangi ovoz teleshousini aynan siz bilan birga o'tkazdik va albatta siz ham bee'tibor bo'lmadingiz. Ijrolarimiz bir-biridan qiziqarli, bir-biridan rang-barang. Mana shu qo'limda turgan sertifikatlarimizni ustozimiz Gulbahor Erqul va shaxsan topshirib beradilar. Marhamat. Akrom. Xo'sh, Akromjon. Voh, qaysi biri? Qiz o'qib olaydi o'zim ham ko'r. Maqom festivallari bo'lganda ham mana shunaqa Sharq taronasimi, Shahrisabzdagi maqom festivallarida ham xuddi mana shunaqa sertifikat bo'lmasa ham o'sha Gran-prilarni olish sizga nasib qilsin. Salomat bo'ling. Qodirov Umidjon. Umidjon endi bizga bir jigardek bo'lib qoldingiz, endi tanishish yigit. Ilohim sizga ham xuddi shu tilaklarim. Sharq taronalarimi, hamma maqom festivallari bo'lganda sizni ko'rishni xohlaymiz.
Salomat bo'ling. Va bugungi g'olibimiz. Men bugungi g'olibimizga bir chuval qarsak chalinglar haqiqatdan. Ovozlari ma'qul bo'ldimi, sozandalar? Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Mana shu o'zingizni san'atga bo'lgan mehringiz oshsin. Ilohim, sizga ham faqat yaxshi kunlarni tilayman. Salomat bo'ling. Aziz telekanalchilar, yangi ovoz teleshousining navbatdagi soni o'z yakuniga yetib boryapti. O'ylaymizki, bugun haqiqiy ma'noda jonli ijroning sehridan birgalikda bahraman bo'ldik. Buning uchun biz barcha-barchaga tashakkur deb qolamiz. Eng avvalo bizda studiyamizda ishtirokchilarimizni qo'llab-quvvatlagan hurmatli tomoshabinlarimiz va albatta ularga yaqindan ko'mak bergan sozanda yigitlarimiz va bizni qimmatli vaqtlarini ayamasdan tomosha qilayotgan aziz teletomoshabinlarimiz. Eng katta rahmatimiz O'zbekiston Respublikasiga xizmat ko'rsatgan artist Gulbahor Erqulovaga. Qarsak sizlardan tashakkur deb qolamiz. Unutmang, hali biz estradamizda ijod qilayotgan san'atkorlarimiz, yorqin yulduzlarimizni ham ko'rsatuvimizga taklif etganmiz. Salomat bo'ling, rahmat.